Salom hurmatli tomoshabinlar. Ushbu rolikda sizlarni taniqli o'zbek aktyori hamda rejissyori Ismat Ergashevning hayoti va ijodi bilan tanishtirib o'tamiz. Ismat Ergashev 1945-yil 22-fevral sanasida Qozog'istonning Chimkent shahrida tug'ilgan. Bu aktyor oilada eng katta farzand bo'lib, uning bir ukasi va bir singlisi bo'lgan. Ismat Ergashev yoshligidan aktyorlikka qiziqqani bois, ota-onasining qarshiligiga qaramasdan maktabni tamomlagach Toshkentga kelgan hamda Toshkent teatr va rassomchilik san'ati oliygohida ta'lim olgan. U ushbu oliygohda o'qish bilan birga qilichbozlik sport turi bilan ham shug'ullangan. Oliygohni tamomlagach, hozirgi O'zbek Milliy akademik drama teatrida ish boshlagan. Keyinchalik esa O'zbek davlat drama teatrida ham bir necha yil ishlagan. 1972-yilga kelib aktyor teatrni butunlay tark etgan va o'z faoliyatini kinoaktyor sifatida davom ettirgan. Ismat Ergashevni xalqqa tanitgan roli bu Mehrobdan chayon filmidagi Anvar obrazi bo'lgan. Aynan shu roli bilan u nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyodagi davlatlar orasida ham katta mashhurlikka erishgan. Aktyor o'z faoliyati davomida bugungacha Sevgi afsonasi, 7 jin, Begona bahor, Osiy banda va Mergan militsiya kabi 40 dan oshiq filmlarida ishtirok etgan. Bundan tashqari u rejissyor sifatida Temir xotin, Sharif Ma'rif va Amir Temur kabi 20 ga yaqin bizga tanish filmlarni suratga olgan. Ismat Ergashev san'at sohasidagi o'zining ko'p yillik xizmatlari sabab O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi unvonlari bilan mukofotlangan. Aktyorning shaxsiy hayot haqida. Ismat Ergashev birinchi marta ko'pchiligimizga tanish aktrisa Dono Boboxonova bilan oila qurgan. Ular bir necha yillik turmushlari davomida 2 o'g'il va 1 qiz farzandli bo'lishgan. Keyinchalik bu juftlik ajrashgan. Aktyor 2 marta Oltinoy ismli qizga uylangan. Bugungi kunda ularning 2 o'g'il va 2 qiz farzandlari hamda 10 dan oshiq nabiralari bor. Bugungi kunda 75 yosh arafasidagi Ismat Ergashev o'zining aktyorlik va rejissyorlik faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Rolik so'ngida bu aktyorga uzoq umr va mustahkam sog'liq tilab qolamiz.